Biz bugun ömürge aloqador hukmlar va ömür qilg'uchi ko'p uchraydigan bir qism masalalar haqida to'xtalamiz. Biz ilgirki soatlik darsimizda o'tgandek ömürning asosiy 3 ruknisi, ya'ni 3 asosiy töruki bor. Bu 3 asosiy törükning birsichalik qolsa ömür ibodatimiz qabul bo'lmaydi. Bu 3 asosiy törükning birinchisi ihromga kirish, ikkinchisi Ka'bani tavob qilish, uchinchisi Safa Marva o'rtasida sa'i qilish, ya'ni yugurish. Tavob va sa'i qilishda eskartib qo'yishga tegishli ikki dona ish bor. Birinchisi tavob qilish va Safa Marva o'rtasida sa'i qilish, ya'ni yugurishda orqa uzib qo'ymay qilish sunnat. Ammo tahorat almashtirish yoki namozning vaqti kirib qilishga o'xshash sabablar bilan o'rtasini uzib qo'ysak masala yo'q. Ikkinchisi tavob qitim soni yoki Safa Marvaning o'rtasidagi yugurishning qitim soni shakllanib qolgan bo'lsak, agar shu maydonda bo'lsak, ya'ni tavob maydonida bo'lsak yoki Safa Marvaning o'rtasida bo'lsak, ozini asos qilib davom qilamiz. Ya'ni 3 mu 4 mu deb shakllanib qolgan bo'lsak, 3ni asos qilib davom qilamiz. Agar ibodat maydonidan ayrilgan bo'lsak, ya'ni yatqimiz qaytib bo'lgandan keyin shakllanib qolgan bo'lsak, bu shakka parvo qilmaymiz, e'tiborga olmaymiz. Ömürning vojiblari 2. Birinchisi ihromga miqotdan kirish, ya'ni miqotdan ihromsiz o'tib ketmaslik. Ikkinchisi boshni tushirish yoki qisqartish. Agar bir odam uxlab qilib yoki unutib qilib miqotdan ihromsiz holatda o'tib ketgan bo'lsa, agar qaytish imkoniyati bo'lsa, qaytib ihromga kiradi. Hech qanday jazo ketmaydi. Agar qaytish imkoniyati bo'lmasa, turgan o'rinda ihromga kiradi, jazosi uchun bir qo'y o'ltirib Makkaning faqirlariga tarqatadi. Agar beshini tushirishni yoki qisqartishni unutgan bo'lsa, esiga kelgan hamon ihromdagi holatida beshini tushiradi yoki qisqartadi. Agar ihrom kiyimlarini selib ihromdan chiqib ketgan bo'lsa, hatto yurti qaytib ketgan bo'lsa-mu, esiga kelgan hamon ihrom kiyimini kiyib beshini tushiradi yoki qisqartadi. Hech qanday jazo ketmaydi. Yuqorida deyilgan 3 ruknisi, ya'ni 3 asosiy turuki va 2 vojibidan boshqa deyilgan ishlarning hammasi sunnat. Agar qilsak ömür ibodatimiz mukammal bo'ladi, agar qilolmay qolib qolsak hech qanday jazo ketmaydi, ömür ibodatimiz ado topadi. Ihromdagi holatimizda cheklangan ishlar. Birinchisi badanimizdagi har qanday joydagi tukni tushirish yoki qisqartish yoki yulish orqali ilishga bo'lmaydi. Ikkinchisi tirnoqlarimizni ilishga bo'lmaydi. Uchinchisi erlar beshiga bir narsa kiyib olishi yoki beshiga bir narsa yo'gib olishiga bo'lmaydi. To'rtinchisi ayollar yuzini yepib olishi yoki ikki qo'liga paylay kiyib olishga bo'lmaydi. Agar erlar bor o'rinda bo'lib qolsa, yog'liqni yuziga tuz holatda tashlab oladi. Beshinchisi erlar badanga o'lchab tikilgan kiyim kiyishiga bo'lmaydi. Oltinchisi ihrom kirib bo'lgandan keyin badan yoki ihromlik kiyimiga atir ishlatishga bo'lmaydi. Yettinchisi quruqlik hayvonlarini ovlashga bo'lmaydi. Sakkizinchisi nikoh qilish yoki elchi bo'lishga bo'lmaydi. To'qqizinchisi ayollik munosabat yoki uning muqaddimalarini qilishga bo'lmaydi. Yuqorqi ovlash va nikoh qilishdan boshqa cheklangan ishlardan birisi yuz berib qolsa, buning ahvoli tuvandagi 3 turlik bo'ladi. Birinchisi, agar bilib turib hech qanday uzrsiz holatda yuqoridagi cheklangan ishlardan birini qilib solgan bo'lsa, gunoh bo'ladi ham fidya, ya'ni jazo to'laydi. Fidyani, ya'ni jazoni bir qo'y o'ltirish yoki 6 miskinga tomoq berish yoki 3 kun ro'za tutishdan iborat 3 ishning qaysi birisidan qilsak bo'ladi. Ikkinchisi, yuqoridagi cheklangan ishlarning cheklangan ekanligini bilib turib, ammo o'zirsi bo'lganlik uchun qilib solgan bo'lsa, gunoh bo'lmaydi, ammo fidya to'laydi. Fidya shakli biz yuqorida o'tgan 3 ishning birisi bilan bo'ladi. Uchinchisi, agar yuqoridagi cheklangan ishlarning cheklangan ekanligini bilmay turib qilib solgan bo'lsa, uning gunohmi bo'lmaydi, ham fidyami o'tamaydi. Ihrom holatida nikoh qilgan bo'lsa, mayli uning cheklanganligini bilib turib qilsin yoki bilmay turib qilsin, fidya ketmaydi, ammo nikoh tushmaydi. Ihromdagi holatida o'g'ilgan bo'lsa, shu narsaning xarakterining o'xshasida qon qilib kambag'allarga tarqatadi. Yuqoridagi cheklangan ishlardan bir xil turi orqa yuz bergan bo'lsa, buningga bir fidya kifoya qiladi. Agar o'xshamagan turlardan cheklangan ishlar yuz bergan bo'lsa, buning har biriga birdan fidya ketadi. Ömür qilg'uvchilardan ko'p sodir bo'ladigan xatoliklar. Birinchisi, ihromlik oq kiyimni kiyishni ihromga kiyish deb o'ylab olish. To'g'risi, ihromga niyat orqali kiramiz. Oq kiyim faqat ihromga kiyishda talab qilinadigan vojiblardan birisi. Ikkinchisi, ihrom kirishdan ilgari 2 rakat namoz o'qishni shart yoki vojib deb qarab olish. To'g'risi, ihrom kirishdan ilgari 2 rakat namoz o'qish sunnat. Uchinchisi, ihrom kirishdan burun ihromlik kiyimiga xushpuroq yoki atir ishiltish. To'g'risi, ihrom kirishdan burun badanga ishiltishga bo'ladi, ihromlik kiyimga ishiltishga bo'lmaydi. Ihrom kirib bo'lgandan keyin mayli badan, mayli kiyimga ishiltishga bo'lmaydi. To'rtinchisi, ihrom kirishdan burun yuyinishni vojib deb qarab olish. To'g'risi, ihrom kirishdan burun yuyinish sunnat. Beshinchisi, ihrom kiyimi kiyganda ichiga kusar kiyib olish, beshiga do'ppi kiyib olish va putiga oyoq kiyib olish. To'g'risi, ihrom kiyimi kiyganda ichiga kusar kiyib olishga bo'lmaydi va beshimizga do'ppi kiyishga bo'lmaydi. Putimizga oyoq kiyimi
kiymay sapmı keş kiyimiz. 6-cısı bütün ömür jarayonida o'ng mo'risini uchiq qo'yish. To'g'risi faqat tavob maydonidagi oldingi 3 ta avobdalar uchiq qo'yiladi. 7-cısı ömür jarayonida ihrom kiyimini silish yoki almashtirishni xato deb qarab olish. To'g'risi ömür jarayonida ihrom kiyimimizni almashtirsak bo'ladi. 8-cısı hayzdar ayollarni ihromga kirolmaydi deb qarash. To'g'risi hayzdar ayollar ihromga kiralaydi, ammo tavobni saqayg'ich kechiktiradi. 9-cısı Hajarul Aswadni suyish yoki silashni vojib deb qarab olib, boshqalarga aziyat berish. To'g'risi Hajarul Aswadni suyish, silash yoki ishorat qilish sunnat. 10-cısı ihromdan chiqish uchun chashni qisqartirish yoki tushirishda ihromdagi odam o'zining chechini o'zi qisqartsa yoki tushirsa bo'lmaydi. Ikki ihromdagi odam bir-birining chechini qisqartsa yoki tushirsa bo'lmaydi deb qarab olish. To'g'risi ikki ihromdagi odam bir-birining chechini qisqartsa yoki tushirsa bo'ladi. Ihromdagi odammi o'zining chechini qisqartsa bo'ladi. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا